alfons yigitga uchradim singlimni to'yiga narsa olgan edim shunga pul yetmay qoldi dedi ilojini qilolmayapman dedi keyin man aytdim voy man beraman unda mayli sizga shu pulni desam man unaqa alfons emasman dedi ikkinchi gal ham qarz berganingizda qaytarib berishadi уже uchinchi galdan umuman qaytarmaydi bordim uchrashdim yo'q man ham endi endistrelkama strelka yurgan qizemasmande ko'ryapsizmi oy qizim endi bu yerda ayb o'zingizda ham borda puli bor ayollarni <laughs> <laughs> qizlarni topib aldashim kerak degan motivatsiya juda kuchli oddiy qarz munosabati uchun berldinmi san firibgarsan deb qamash abram bu ham noto'g'riku voy tirmaydida hozir shartmi shunaqa gaplar menga olti oydan keyin to'y qilaman hozir buvim rahmatli bo'lib qolganlar to'ygacha bo'lgan muhlatni o'zida judayam katta summalarga tussh assalomu alaykum azizlar efirda yangi hayot ijtimoiy siyosiy tok shousi alfons yigitga uchradim biz bugun ko'rsatuvimizni aynan mana shunday nomladik demak boshladik biz yaxshi bilamizki har bir xonadonda qiz bola qiz farzand dunyoga kelgandan so'ng otasi ham onasi ham bu qizaloqni yeru ko'kka ishonmay hammadan ayashga asrab katta qilishga harakat qiladi chunki qiz bola har bir xonadonda ota uyida mehmondek qabul qilingan azal azalda shunday ekan ota ona qiz farzandini to voyaga yetgunga qadar hech kimga bir ozor u uh, uh, qizga bir ozor yetmasligi uchun harakat qilsa voyaga yetgandan so'ng undan ham ko'proq qizini asrashga harakat qiladi albatta voyaga yetgandan so'ng uh, qiz bolani hayotida sevgi muhabbat bo'lishi ham tabiiy bunga biz qarshi emasmiz sababiki har bir qiz voyaga yetgandan so'ng uh, sevilishga haqli albatta sevishga haqli lekin ming afsuski bugungi kunda aynan mana shunday sevgi e, oqibatida ko'plab qizlarimiz alfons yigitlarga deymizmi yoki o'sha e, ishonchsiz bo'lgan mas'uliyati yo'q bo'lgan yigitlarga chuv tushib qolishyapti desak menimcha xato bo'lmaydi As assalomu alaykum mana shu mavzuni ochganinglar uchun sizlarga yana bir marta rahmat to'g'risi Uh, bu mavzuda ekspert sifatida chaqirishuvda sekin gерoinaga aylanib qolyapman xullas uh, siz boya aytdingiz mas'uliyati kam inson yo'q mas'uliyatsiz shunchaki uh, ovqat yedimi tovog'ini shu yerda qoldiradigan inson naskigini kechirasizu yechdimi uni kirga olib borib tashlamaydigan inson birovni aldab uni kelajagida o'ynab birovni hissida o'ynab uni ona... katta pul mablag'ini bo'yniga qarz qilib ilib ketishi uni qandaydir kerak bo'lsa kelajagiga dog' tushirishi ayollik qizlik sha'niga nafaqat u insonlar nafaqat ayollarni erkaklarni ham kiydirishadi shunday insonlarni ishontirish aldash bu mas'uliyatsizlik emas bu tovlamachilik bu psixologiya tomonidan ham manimcha psixologlarimiz bo'lsa aytsa kerak bu diagnoz albatta biz studiyamizda juda ham ko'p insonlarni uchratyapmiz keling ulardan ularga so'z navbatini berishimizdan avval biz bugungi qahramonimizni studiyaga taklif etsakda va mana shu mavzuda birgalikda gaplashsak studiyamizning bugungi murojaatchisi ular ham albatta mana shunday alfons Sigitga duch kelganlar va hayotlari <laughs> <laughs> uni uchratgandan so'ng butkul o'zgarib ketgan qanday bo'lgan biz ularni o'zlaridan eshitamiz marhamat kutib oling ziyoda athamboyeva toshkent shahar yangiobod dahasidan ekanlar marhamat ziyoda xush ko'rdik albatta eshitdingiz hozir tashqarida turib ozgina gaplarimizni sizni hayotingizda bo'lgan voqeaga menimcha o'zingiz ham duch keldingiz ya'ni ya'ni faqatgina siz emas bir nechta ayollar xuddi mana shunday holatga tushishgan sizda aynan qanday bo'lgan birinchi so'ramoqchi edim mani yuzim ko'rinmaydimi yuzingiz yuzin ko'rinmaydi albatta <sighs> hammasi mana shu instagram tarmog'idan boshlandi instagram tarmog'ida o'zimni profilim bor edi nechi yil avval bo'lyapti bu ikki oy bo'ldi ikki oy bo'ldi bu voeaga xo'sh hi oy bo'ldi h kondiтeрskий sexda ishlayman bir kun kechqurun shu soat kechqurun sakkiz to'qqizlada bitta bola yozdi jav birinchi javob bermadim u bolani profilini e ko'p yozgandan keyin ko'rib chiqdim ko'rib chiqsam uni profilida birinchi bitta rasm bittagina bolani rasmi bor ekan shu bo'ylari balanddan kelgan sochlari jingalak endi manga o'zi asosan sochi jingalak bolalar yoqardi keyin ko'rdim rasm Rahe... yoqdi sizga Ra... ha sochim um, keyin videolarni ko'rib chiqdim rasmdagi o'sha yigit akami uchrashganda ko'rganingiz o'sha yigit o'sha yigit lekin sochi jida unaqa emas o'sha u paytda bilmadim effekt bilan olganmi rasmga man tushunmay qoldim a keyin videolarini ko'rdim instagramdagi boshqa videolarini ko'rsam hammasida mana bu motivatsionniy videolar keyin ko'proq islomiy videolar hikmatli gaplar yozilgan manabu qarasangiz yigit şey? aqli yigitga o'xshaydi aqlli yigitga o'xshayati to'g'iaytapsiz aqli yigitga o'xhayapti o'xshash qiyn emasmaniz ham shunaqa deb o'ylayapmiz rosa aqili yigit ekan de rak bo'ladid uchrashuvga taklif qildi birinchi yo'q dedim qancha gaplashdinglar orada taxminan shu besh oltikun gaplashdik besh olti kun gaplashdiklar keyin uchrashuvga taklif etyaptiundan avval so'radingizmi qayerda ishlaysiz nima ish qilasiz qancha topasiz ha so'radim qayerda ishlar ekan yo'q anaqada aytishnikman dedi bitirganman dedi uchrashuvga taklif qildi keyin men ham chiqishga rozi bo'ldim majic cityda uchrashadigan bo'ldik bordim ko'rdim gap so'zlari joyida keyin нормальный yaxshi bolaga o'xshadi o'sha u yoqda kafega olib bordi ovqatlandik ortiqcha hech nima bo'lmadi kafega olib bordik yedik ichdik o'zi jentlmenlardek tutdi o'zini ortiqcha hech qanaqa odobli o'sha hamma yaxshi muomalani qildi aylandik shu bo'y keyin uyga ketdim demak bir ko'rishda sevdingiz ya'ni hayotda ham ja sevmadimu endi просто endi baribir endi bizani o'zbekchilik endi baribir man ham oila qurishim kerak turmush qurishim kerak u endi hamma qizlarni ideal hamma qizlarga nima jiddiy o'zini bosib olgan o'sha ah, mana shu ishi ish joyi tayin bolalar yoqadida baribir o'qimishli asosan so, o'gi o'zim o'qimagan bo'lganim uchun manga endi institutni bitirgan bola orzuyim edi keyin nima bo'ldi gapiring keyin ichim qizib ketyapti yo q man anaqa qildi yo'q o'zi mani nima edi o'sha pulimni olgani esimga tushib ketdida hozir shundan keyin bo'ldi biza o'sha orada bir ikki kun gaplashib yurdik keyin telefonni anaqa qilsam keyin telefonni qo'yib qo'yyapti hayron bo'ldim nimaga unaqa bo'lyapti tushunmay qoldim keyn hozir u keyin o'zi qildi keyin aytdiki hozir mani ishlarim ko'p judayam zarur ishlar bilan yuribman keyin man o'zim sanga qilib yuboraman dedi man yana ham xavotirga tushdim xavotirga tushyapman nima bo'lyapti endi baribir har kuni gaplashib yurgan endi baribir hamma uchun ham baribir g'alati bo'ladida har kuni yaxshi gaplarni eshitasizda и niyatim jiddiy edi u birdaniga keyin bunaqa bo'lsa ovqatlandingmi qanaqa ka turdingmi shunaqa hamma sms yozadigan bola mm -hmm. birdaniga yo'q bo'lib qoldi ho'p keyinchi birdaniga o'zi bilan ovora bo'lib qoldi keyin bir mahal shu ertasiga gaplashganimizda keyin aytdi singlimni to'yi edi singlimni to'yiga narsa olgan edim shunga pul yetmay qoldi dedi keyin man hayron bo'ldim mayli dedim anaqa nima edi qancha yetmay qoldi dedim shu bir yarim million dedi bir yarim million keyin aaytdi hozir hech ham ilojini qilolmayapman dedi keyin man aytdim voy man beraman unda mayli sizga shu pulni desam san mani kim ko'ryapsan mani shunchalik anaqa moshennik deb o'ylaysanmi man unaqa alfons emasman dedi shunaqa deb telefonni baqirib manga jahl qilib qo'yib qo'ydi ertasi kuni yana qildi o'zi qildi ha kecha voy uzr seni unaqa xafa qilib qo'ymadimmi anaqa kecha sanga baqirib yubordim endi shunaqa vaziyat bo'lib qoldi mani to'g'ri tushunasan dedi keyin man aytdim ha ana puling turibdimi dedi man ha turibdi dedim agarda anaqa qilsa manga berib tur o'sha pulingni man sanga qaytaraman dedi mana shu o'n kun ichida qilib beraman dedi man hozir olib olay dedi man o'zim oyligimni olaman sanga uni qaytarib berib yuboraman dedi man mayli mayli hop dedim o'zim endi ishlaganimdan yig'ib qo'ygan yuz ellik dollar pulim bor <laughs> edi shu pulimni oldim bitta o'sha kafeda ko'rishadigan bo'ldik u yerga bordim o'shanda bir mahal kafega kirganimizda ham voy anaqa qa ko'p narsa yemaymiz hozir endi ahvolimni ko'rib turibsan dedi man aytdim voy yo'q xavotir olmang man to'layman dedim man to'layman mayli endi hammasi joyiga bo'lgan endi просто bu qilayotganim endi odam baribir o'zinizni yoningizdagi odam yomon ahvolda tursa albatta usunyapti har qanday odam ham sodda ko'ngil qiz yigitlar bilan gaplashmagan nima qilsin hozir uh, biz kulyapmiz boshqa qilyapmiz yo'q men o'tmishdagi bo'lgan narsalar bilan solishtirish bo'lyaptida mnda to'g'risini aytyapman bo'lgan bu hammada ha sizlar kulyapsizlar lekin o qi ai rost bo'lsi ishoning aytganingiz kelsin qutilganingiz rost bo'lsin qutilganmisiz endi hamma qiziqyaptia shunga men ham qiziqyapman bilmayman birinchi gal qarz berganingizda ko'pincha qaytarib berishadi ikkinchi gal ham qarz berganingizda qaytarib berishadi uchinchi galdan kamroq qaytaradi yoki umuman qaytarmaydi agar birinchi galdan qaytarmasa en menga birinchi galda ham qaytarmadida manga qaytarmadi pulimni birinchisini ham qaytarmadi shunaqami ha yo'q o'zi <laughs> bir marta berdim bor yo'g'i ha bo'ldi unda qutulganingiz rozi bo'lsin ekan ho'p keyin nima bo'i bo'ldi to'g'rimi yo'q yo'q men unga faqat bir million berdim qolgan uh -huh. pulini o'ziga olib qo'ldim endi berolganim shu deb berguvdim Aha. Uh -huh. ho'p keyin bo'ldi pulni olib ketdi keyin qarasam oradan yana bir ikki kun o'tdi shu gaplashdi gaplashdik u menga keyin yana telefon qildi voy judayam zarir manga yana yuz dollar kerak topib berib tur men sanga baribir qaytarib yuboramanku hammasini dedi nima bo'lyapti man tushunmay qoldim keyin endi bor yo'g'i besh yuz ming pulim qolgan bu buyoqda alohida olib qo'ygan keyin o'zimni baribir hisob kitoblarimga ham o'zimni yurish turishimga hama pulim kerak dedimda keyin aytdimki voy uzr dedim endi bu kimdan so'rab turarsiz man buni sizga qilib berolmayman dedim keyin ha mayli ho'p dedida bo'ldi shu bo'yi ketdi shu boy ketdi instagramdan подписаться ham olib tashladi o'zim ham shundan hayron bo'ldim instagramdan подписаться da yo'qman birdaniga yo'q bo'lib qoldi o'zi ham yo'q o'zi ham yo'q telefon telefonlar ham hech nima qilmadi keyin man telefon qildim qaytarib bering hozir menga pulim kerak bo'lyapti dedim mana shu shuqilganridan chiqib ketganda telefon qilmaganda yo'q bo'lib qolganda hayolizga nima keldi bildingizmi aferistligini yo' nima edi qanaqadir shok bo'ldimi manda karoche qarasam pul berish niyati yo'q umuman hech nimadan qilmadim nima javob aytyapti pul masalasida bering qaytarib bering desa nima deyapti keyin deyapti keyin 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 уже man keyin shu narsadan keyin уже tushungandek bo'ldim hammasini ishonchda ikkinchi marta bermaganingiz sizda yo'qligi uchun bermagansiz ha to'ppa to'g'ri agar sizda yana besh million berardim uni ham berardingiz yana o'n million bo'lsa berardim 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 yangi ачинающий keldimi pulni qaytarib shu bilan endi boshlanayotgan alfo хот kinoar ko'rgan mana shunaqa qilib bitta tajribasi kamroq tajriba yo'q endi boshlayotanyigit mana bunaqa mana bunaq singlimizga o'xshagn singillarga oldiga borganda qo'rqadi hali tajriba yo'q bunaqalardan ololmaydiha soddaroqdan soddarog'idan boshlaganda siz ko'chaga chiqib kim bilandir uchrashishingiz uchun yoki telefonda muloqot qilishingiz uchun хотя бы otangizdan olinsangiz onangiz xabari bo'lishi shart sizni qizlik vazifangiz ham shunga kiradi ota onangiz mana boyajuda chiroyli gap boshladilar sizni Uh, orzu havas bilan katta qilamiz bizni uyimizda mehmon deb gapirdilarda haqiqatdan man o'zim ham qizim bor shuning uchun sizga ham eshitayotgan uh, fuqarolarga ham shu narsa iltimos qilardimki раз bunaqa paytda o'zbekligilar esliga tushmasin de pостоянно o'z yani beilar esda tursin udumlarimiz esinglardan chiqib qolmasin qiz bola birovni xasmi lakin, ota siz, man, khawazi, kabar, uuz, lekin ota onani roziligisiz ko'chaga chiqish mumkin emas mana hozir o'zingiz necha marta gapirdio lekin instagramda tanishdim gaplashdim strelka nabit qildim mejic cityga bordim uchrashdim yo'q man ham endi strelkama strelka yurgan qiz emasman deuai kimga onangiz ruxsat berdilarmi sizga yo'q ruxsat berdiailai onangiz ruxsat berdilarmi otangiz ruxsat berdilarmi ko'ryapsizmi oy qizim endi bu yerda bilasizmi ayb o'zizda ham borda v tursunoy opa hozir shartmi shunaqa gaplar manga yo'q hozir siz endi shu yerga tashrif buyurdingiz yana davom et endi masala bu yerda bir qizni adashib birovga uchrashuvga chiqib qo'ygani birovga turmushga chiqaolmaganligi u juda ko'p holat masala shu narsalardan moddiyat uchun foydalanayotganligi haligi alfons degan so'zni ishlatyapmizku shu bizda motivatsiya kuchayib ketdi pul uchun motivatsiya hamma narsani motivatsiyasi pul qanday topish kerak endi mana misol uchun oddiy bir narsani qarang shunaqa motivatsiya beryapmizku jamiyatda haligi tirikchilikni aybi yo'q degan narsani rosa tutib oldik asli tirikchilik u noto'g'ri yo'l bo'lgan bo'lsa ayb bo'ladi o'shaning uchun hozir nima bo'lsa pul topish e, motivatsiyasi kuchayib ketdi mana misol uchun bir haligi ja haligi jihozli mashinalarni oldiga borib intervyu olish odat bo'ldiku borib bu mashinani qayerdan olgansiz desa mana bir kelinchagimiz удачный yerga tekkanman bankirga deyapti bu ham motivatsiya значит qizlarimiz o'ylaydiki bankirga tegishim kerak pulli odamga tegishim kerak mana shunaqa mashinalarda yuraman yigitlarimiz boyroq odamga kuyov bo'lishim kerak va keyin puli bor ayollarni qizlarni topib aldashim kerak degan motivatsiya juda kuchli mana shu yigitni sodda deyapmiz u ham juda mana shu jamiyatda motivatsiya olgan kimlardir qilgan narsani bo'lgan shuning uchun biza jamiyatimizda pul topish ayb emas tirikchilik ayb emas degan narsani to'g'ri yo'lni tanlashimiz kerak shu nuqtai nazardan siz mana misol uchun o'ziz shu joygacha kelibsiz albatta u man juda sudz qilishni xohlamayman u muhabbat mavzusida adashish ko'p uchrashuvga adashib tushib qolasiz aldab ketishi mumkin u ayb emas endi ota onadan ruxsatli bo'lar ruxsatsiz bo'ladi misol uchun kap katta yigirma besh yigirma oltiga kirgan qiz har safar onamga yo otamga aytib o'tirish uyat deb hisoblaydi bo'lmagan ish misol uchun boraman ko'rishib kelaman u bo'ladigan ishmi bo'lmaydigan ishmi man qanday qilib otamga uni aytaman deydi iloji bo'lsa bo'ladigan bo'lsa keyin sovchingni yubor ota ona bildiraman deydi to'g'ri shunaqa har safar chiqqanda bir uchrashuvga chiqqanda telefonda gapla endi lekin bu internet degan balodan baxtli hayot izlash noto'g'ri sizga tanba berilyapti juda to'g'ri shu nuqtai nazardan man aytardimki jamiyatimiz endi erga tegsam erimga bir tiyin pul bermayman pulga pulga aynan erizga bering mayli a faendi umuman bermayman end umuman ishlamayman o'rganishingiz ham kerak chunki bu kasallik qanaqa bo'ladi balki er xotin qo'sh ho'kiz bo'lib birga tortasizlar yoki bo'lmasa bir haligi o'zini tortadigan odam uni taqdiri bilib bo'lmaydi shuning uchun hali o'zigizga o'zingiz haligi folbinlik qilmang man o'ylaganim mana o'qimishli dedimku buni o'qimishli bola deb o'yladimda o'qimishli bola institutni bitirgan inson har doim o'qigan inson bo'lavermaydi mana studiyada o'tirib kamida bir oltinchi marta qaytar lekin ota onalarimiz ham ota onalarimiz ham qizlarni iloji boricha o'qigan bolagab o'qigan bize... bolaga deb o'zgartiraylik iltimos ommaviy axborot vositalarida ham shuni o'qigan deganga o'zgartiraylik mani o'zim bilan nechta kursdoshim bitirib ketgan koridorda bir nima tepib ertalabdan kechgacha o'shani ham diplomi bor hebayev o'tiribdilar deputatimiz otabakaka assalomu alaykum hozir mana holatni ko'ryapmiz mana ko'z oldingizda bo'lgan voqea balki mana shu qonunchilikka firibgarlik bo'yicha bir o'zgartirishlar kiritish kerak emasmikan to'g'ri ta'kidlayapsiz hozir singlimizga to'g'ri gaplarini eshitib bitta fikr keldi to'g'ri mana ulug'bek ham shu yerda bizani deputatz chiqqan yigit eng muhimi hozir tushuntirib e, berayotganlarida akamni olib keldim deganlaridan keyin to'g'ri tushundinglar bu baribir biza fuqarolik jamiyatida yashayapmiz avvalambor singlimiz ichki ishlarga murojaat qilishlari kerak akam emas amakimni o'g'li tushundim shu baribir ular kelib mayli zo'ravonlik bilan pulni qaytargandirlar lekin boshqa tarafi bor bu bola hozir <laughs> tergovga bormadi <laughs> <laughs> javobgarlik olmadi pulni qaytarib berdi yana shu holatni keyingi safar kimdir bilan yana qaytaradi bu holatni savolim shu joyda savolim bor ming bor uzr gapingizni bo'lyapman qarang aynan firibgarlar bilan bir ikki marta man uchraganman endi bunaqa firibgarlik emas ular pul maqsadida undirish maqsadida biznes birga ishlayman firibgarga firibgarlik degan modda bilan ish otishni o'ziga kamida onamlar 7 oy yoki 8 oy umrlarini ketqazganlar bu qizimiz etga borganlari bilan <laughs> endi siz shunaqa deysiz, boryoqol ma'muriy sudga kerak bo'lsa shu ma'muriy sudga berginda ma'muriy sud orqali undir deyishadi bo'ldi assalomu ana As e alaykum anaqa har doim shu gapni gapirishadi aoa endi mana hozir qarang yuraigan qiz emasan salal noto'g'ri aytman boshimdan o'tgani uchun aytyapman hozir man qareer, da, Hapu Hapu Haza, it, da, siz gapiraman gapirib olsinlar chunki qarz deb berganlar bular siz xato qildingiz deyotganimiz yo'q birinchi marta bo'lgani uchun yo'q ichki ishlar deyaptilar man endi bitta shuni anaqani deb yuz dollar deb ichki ishlarga bormasdimku u ko'rsatuvni ko'rgan insonlar singillarimiz ertak adashib qolsa akammi yoki amakimni olib kelib bunqa qilsam bo'ladigan fikrga kelib qolmasin deyapmin to'g'ri aytyapiz shuning uchun oun ustubor to'g'rimi ulug'bek biza jazo muqarrar to'g'ri audo'li k bo'lishi mumkin javobgar masalan sudgacha bormasligini fuqarolik sudi ham buni ham tushuntirib ikkinchi mavzu mavzum bularni o'rtasidagi holat oddiy fuqarolik oddiy qarz munosabatlari bular aytganlaridek yetti oy sakkiz oy emas o'n yil yursa ham bu odamni ustidan ma'muriy yo jinoiy ish qo'zg'atilmaydi sababi u o'ziga ehtiyoji uchun qarz so'rayapti agar biron bir narsa evaziga masalan mana bu narsa olib beraman uy olib beraman moshina olib beraman ya'ni olinayotgan pul bu shaklini o'zgartirsa ana undagina haligi o'zganing mulkini oldindan masalan o'zlashtirish maqsadida bo'lsa masalan kvalifikatsiyasi bir yuz oltmish sakkiz bo'lishi mumkin bu yerdagi holatda oddiy qarz munosabatlari fuqarolik sudi oddiy fuqarolik tartibida bu narsa ko'rib chiqiladi undan u yog'iga o'tmaydi fuqaro ikkinchi fuqarodan pul oldi bularda endi mayli nima maqsadda olgan bilmaysiz lekin ehtimollar nazariyasi bo'yicha olib kelganimizda haqiqatda bir nujdasi uchun olib to'layolmagan bo'lishi ham mumkinku to'g'rimi endi oddiy qarz munosabati uchun davlatda masalan olib kelib haligini berolmadingmi san firibgarsan deb qamash ham baribirg ham bu ham noto'g'riku bitta savolim bor mana shunaqa holat hozir bu yigitda bir emas o'nta o'n beshta yigirmata bo'ladi? ayol uni keltirib bera olsangiz, unda qilasiz to'g'ri ariza bilan chiqishiz ariza bilan birga chiqishsa bu jinoiy ish qo'zg'atiladimi yokiyana yeni... qo'zg'atiladi umuman abuzorlarni uh, birinchi xarakteristikasi qanaqa bo'ladi bular juda ham ko'rkam bo'lishadi kiyimlariga juda ham ahamiyat berishadi juda ham bir eng qimmatlarini sepishadi kerak bo'lsa qarzga o bo'lsa ham eng oxiridagi rusumdagi moshinalarni haydashadi umuman olib qaraganda tashqi tomondan qaraganingizda idealni inson shunaqa holata ha u ham qimmat atir sevib qolgan esimda yana bitta professional aktyor bo'lishadi manimcha ular ustoz shunaqa holatlarni eshitganmizki mana bular sovuchilar ku ko'chadan kimgadir pul berib odam yonlab aktrisa sovchilarni jo'natishgan 6 oydan keyin to'y qilaman hozir buvim rahmatli bo'lib qolganlar 1 yildan keyin to'y qilaman deb ana shu to'ygacha bo'lgan muhlatni o'zida juda yam katta summalarga tushirishgan qizlarni eshitganmiz tillalarini sotishgan ota onalariga aytmasdan shunaqa holatlar bo'lgan shuning uchun hurmatli qizlar alfonso birinchi qanday tanib olishimiz deganimizda juda yam идеальный bo'ladi juda judayam ajraladi juda yam muomalali bo'ladi boshida bir oydan uch oygacha shunaqa muomala qilib qo'yadi o'ziga o'rgatib qo'yadi keyin siz aytganday teskari orqaga qarashni boshlaydi qimmat qimmat parfyumlarni sepadi ko'rdii siz o'rganib bo'ldingiz siz ruhiyatingiz bog'lanib bo'ldi u usiz yashayolmaydigan bo'ldingiz endi u nima desa o'shani qilasiz ota onaga yetmagan holda endi <laughs> ustozlar to'g'ri gapiryaptilar endi ayniqsa mana shu qizimiz bir kuldiryapti bir to'g'ri haqiqatni aytib bugun dardini aytyapti bu dard bizni tomosha qilib turgan yoshlarimiz qizlarimizga mana shu gaplar saboq bo'lsin deb qilinyapti bu albattamaqsad albatta to'g'rimi shu internet olamida qancha vahshiyliklar bo'lyapti ko'rib turibmizku endi bizni o'zbekligimiz kinodan seriallarni ko'ryapmiz yevropa seriallari man rahmim kelyapti bu qizga chunki bu sevib qolgan o'qimishli deb onasini aytgan gapi birinchi ikkinchi sev man unaqa sevmadim endi yo' singlim yoqtirish yoqtirib qolgansiz Hali ham xudo asrabdi boshqa haligi nimalarga yaqin kelmabsizlar agar yoqtirib qolmagan bo'lganingizda ziyoda siz olib borib pulingizni bir tiyinini ham bermagan bo'lardi bu hayotda misol uchun teskarisi bo'lishi ham mumkin edi mana bu siz o'sha 1 million pul berdingiz agar gapinglar gapinglarga tushib siz hayot qurib ketishingiz ham mumkin edi lekin bu narsani gapirib o'tirmagan bo'lardiz demak sizda o'sha pulni alamidan ko'ra o'sha muhabbat ham ketib qoldi shu nuqtai nazardan bunaqa bir biriga pul berib ayol bo'ladimi erkak bo'ladimi pul berib yaxshilik qilib yuradigan holatlar ko'p rostdan ham bir kambag'al yigit bo'lishi mumkin siz yordam qilishingiz mumkin boshida keyin u shu bu hayot eng qizig'i shu yerda hozir siz balkim vaqtliroq haligi to'polon ko'tarib qo'ymadinizmi degan xavotir ham bor manda balkim uni bir hali vijdonni hammasini ko'rmadiz sezmadiniz uzri erkak kishi ekan qo'lida yetti yuz dollarlik telefoni bor ekan katta bir yarim million nima degan narsa dekan bir million so'raydin tushib qolgan bo'lishi mumkin o'sha bir million undan ko'ra si ayol boshim bilan bundoq stolga telefonimni qo'yardimda sotardimda o'sha ayol kishidan boshimni egib qarz so'ramasdim inim qarang mana mana shu holatdan o mana shu holatdan nima oldingiz o'zizga sizga aytaylik instagramdan bitta nima deydi jingalak sochli emas ellita jingalak sochli rasmli bir profil yozishni boshladi sizni holatingiz nima bo'ladi endi bu yog'iga yo hayotizda kelib gul beryapti deylik ha mayli men gul bilan keldi elitasi gul bian kelan nm qilasiz pul beraydi qanaqa turib berasiz o'sha holatga endi bilmadim yana ham zirakroq bo'ldim nimaga zeraklik bu qaysi holatlarga mana aytaylik chunki tursunoy opa dars endimi sizga shirin gaplarga uchmaslikka iloji yo' qarang signi bitta narsa biling bu narsa bitta insonni holati bilan bular o'zini kelajagini ham oldiga kres qo'yib qo'yishlari kerak emas balkim haqiqiy siz yoqtirgandir siz turmush qurishingiz kerak o'shani ajratib yo'q yo' y yo'q ko'pchilik qiz bitta xato bilan butun umrini uma hamma erkalar shunaqa deb bo'lib o'ylab qo'yadi shunaqa deb o'ylab qoldim lekin o'sha noto'g'ri shunday ayollarimiz bizaga murojaat qiladiki opagina siz psixologsiz manga aytib bering nega mani erim shunaqangi ahmoqmi jinroqmi nima u dangasami qanaqa ekan nima bo'lyapti desak to'rtta bolalik bo'ldik lekin shu to'rtta bolalik bo'lguncha erim na bir joyda ishladi na bir bolamni ta'minotini o'yladi man ularni katta qildim uzatdim butun ta'minladim lekin xo'jayinim haligacha mani hisobimga yashanglar deganda manda bir juda katta savol tug'ildida bu yerda ahmoq kim ekan to'g'ri to'g'ri biasizmi ana bu juda katta bir alfonslikni to'g'ri bo'lmasamchi lekin to'rttani tuqqan to'rttagacha ko'zi ochilmagan va yana to'rttani tug'ib katta qilib joyiga joylashtirib ana shundan keyingina o'ylayapti u uni eri to'g'ri ermikan yoki alfonsmikin endi sizlar juda yaxshi bilasizlar mana yoshliklar biladi bir paytlar o'tkuriy qahramoni bo'lgan parmona degan teatr bo'lardi ana shunda juda ajoyib bir o'sha obrazi hamda teatr ustoz aktyorlarimizdan namoyish qilishgandi mana shu teatrni ko'rganda har bitta qizda qanaqadir immunitet shakllanardida immunitet shakllanardi demak mana bitta narsani ma ochiq aytmoqchimanki alfons yigitlarni mana shu qizimiz bundan keyin daohi oradiar nimasi bilan birinchidan alfonslarni eng asosiy xususiyati bu psixologik maskani yoshligidan kelgan bo'lganligi uchun ular maskaga tez moslashadi keling bitta misol keltirib beraman sizlarga inson bolasi birinchi yolg'on gapirish xususiyatini qayerdan o'rgandi deganda birinchi yolg'onni onasidan otasidan o'rganadi birinchi maskani kiyadi birinchi maska muvaffaqiyatli kiyilsa bu bolada demak boshlandi misol uchun ona aytyapti eshi jig'ilagan paytda falonchi palonchi palonchi qo'shni bo'lsa man yo'qman degan gapni aytdi bola eshikni ochsa haligi qora ro'yxatda turganlardan bittasi turibdi yo onam yo'qla dedi de. qayerda ovozini eshitdim osa yo televizor ovozi dedi bola mayli kelsalar sinlar deb ketdi qo'shni ona yugurib kelib bolasini bagiga bopladi mоlодец deb de, birinchi yolg'on mavqiyatli psixologik maska kiyildi tushuntira oldimi sizga endi mana shu narsa borgan sari shakomillashib boraveradi lekin mana shu yerda shuni takomillashtirishni to'xtatadigan bitta narsa bor u ham bo'lsa e'tiqod e'tiqod diniy e'tiqod buni turmuzlaydi ikkinchi turg narsa demak ijtimoiy jamiyatda qabul qilingan yozilgan qonunlar ya'ni mana shunga nisbatan shunaqa jazo bor shunga jazo bor degan narsa tormoz lekin ana shu tormozlar haqidagi ma'lumotni bolaga berilmasa demak bu borgan sari oshib boraveradi shuning uchun o'zbek xalqini yaxshi hikoyati bor man ko'pincha narsani misol keltiraman onamni tillaridan o'piy deydi qatl buyurgan paytda borib onasini tilini tishlab oladida keyin aytadkin mana shu til shu joyga olib keldi drirostiga olib keldi degan bir chiroyli bir hikoya bor say sadiy guliston asarida buni hammanglar eshitgasizar hozir vaqt olmoqchi emasman man mana tomoshabin qizlarimizga tomoshabin hozir yigitlarimizga maynli mana mustaqil o'zbekistonni hozir mana yangi bosqichga o'tayotgan paytimizda bitta narsani esdan chiqarmang hech qaysi bir yoshni yoki hech qaysi bir fuqaroimizni ikkinchi bir shaxs tomonidan taqirlanishiga ruhiyatiga ta'sir qilishga hech qachon hech kim yo'l bermaydi shuning uchun mandan oldin gapirgan mana juda yaxshi gap bilan gapirishdi oldin oldin gapirganlarnidan xulosa qilib turib ana shunaqangi holatga duch keldingizmi to'g'ridan to'g'ri borib ichki ishlarga yoki boshqa bir xodimlarga albatta murojaat qilish kerak bitta narsani to'g'ri tushinglar agar rus olimlarini psixologlarini fikridan kelib keydgan bo'lsam landovurlar bo'lmasa anfonar bo'lmaydi to'g'ri tushunla man gapimni Iı, bu dunyo shunaqangi mukammal yaratilganki uni o'ziga yarasha tarozisi bor agar kimgadir kimnidir bir narsasi o'tib qolgan bo'lsa albatta boshqa joydan shu narsa o'n barabar yuz barovar chiqib ketishi bu shunchaki qonun va o'sha narsaga rioya etmaydigan odamlar baribir azal abad butun hayotida qandaydir bir kasallikka uchrashi butun bir avlodi yo'q bo'lib ketishi ham aniq ziyodaxon sizga aytmoqchi bo'lganim xalqimizda bir yaxshi naql bor halakatingiz aribdi xursand bo'ling hammasi yaxshi bo'ladi bu degani erkaklarni hammasi mana shunday degani emas hali hayot yo'llarin demak bilasizmi xudoyim bizni hayotimizda nima bo'lishidan qat'iy nazar u qanday voqea bo'lishidan qat'iy nazar biz o'sha paytda jahlimiz chiqib xafa bo'lishimiz mumkin lekin bizga eng xayrlisini ato etadi olloh kelganingiz uchun ham rahmat shuning uchun shuning uchun bilingki sizni yeah. hali xudo <laughs> xohlasa bir yaxshi xonadonda kelinlik vazifasi kutyapti albatta yaxshi insonga o'zingizni idealingizga turmushga chiqasiz nasib bo'lsa va siz uchun xursandman bugun hayotingiz yaxshi tomonga o'zgargani uchun yomonlardan sizni yiroq qilgani uchun sog' bo'ling kelganingiz uchun rahmat sizga salomat bo'ling uchrashamiz